Ular Avstraliya, Poland, Amerika va Britaniyadan kelgandi. Ularning odamlarni oziqlantirish vazifasi G'azada eng og'ir va xavfli amaliyotga aylandi. Dushanba tuni Isroil havo hujumlari ularning karvoniga zarba bergan. Mutarlar esa Jahon oshxonasi xayriya tashkilotining belgisi bilan belgilangandi. 7 kishi halok bo'ldi. Ulardan 3tasi Britaniya vatandoshi bo'lgan. Qayg'uga tushgan hamkasblari jasadlarni tanib olishdi. Bular dengizdan xayriya yordamini olib kelgan odamlar deydi u. Hammasi o'lgan, hammasi. Bu to'g'ridan to'g'ri zarba bo'ldi. Ba'zilarga tibbiy yordam ko'rsatib, boshqa mutarga o'tkazmoqchi bo'lishdi. Lekin unga ham zarba berishdi. Bu yerda vaziyat shunday. G'azaga yordam olib kelgan har bir kishi o'lim xavfi ostida. Xodimlar dengiz orqali G'azaga olib kelingan yordamining ikkinchi qismini tushirayotgan bo'lishgan. Ular Dar al-Balohidagi omborxonadan qaytayotganlarida ularning karvonlari bir-biridan 1 kilometrcha uzoqlikda ketayotganda mutarlariga zarba kelib urilgan. Karvonning qoldiqlari voqeani tasvirlab beradi. 3ta mutarga alohida zarba berilgan bo'lib, ulardan biri mutarlarni himoyalash uchun belgilangan logo simosi ustidan nishonga oshirilgan. Afsuski, o'tgan kecha bizning kuchlarimiz G'azadagi harbiy bo'lmaganlarga qasddan bo'lmagan tarzda zarar bergani uchun fojiali voqea yuz berdi. Bunday holat urushda sodir bo'ladi. Biz har tomonlama tergov o'tkazmoqdamiz va hukumatlar bilan aloqadamiz. Urush boshlanganiga 6 oy bo'lar ekan, tinch aholining o'ldirilishi atrofidagi savollar keskinlashib bormoqda. Bu shiddatli janglar bo'lmagan va Isroil nazorati ostidagi hududdan o'tayotgan aniq belgilangan yordam karvoni edi. Yordam tashkilotlarining ta'kidlashicha, G'azada Isroil ordusi bilan xavfsiz o'tishni muvofiqlashtirish mashaqqatli bo'lib, vaqt talab etadi. Bizda odamlar juda xavfli vaziyatlarda, turli jamoalarning turli guruhlari orasida harakatlanishmoqda. Masalan, Jahon oshxonasi tashkilotidan telefon qo'ng'iroqlari kelgan, lekin aloqa o'rnata olinmagan edi. Demak, siz G'azada amal qilyapsiz, lekin guruhlar o'rtasida aloqa yo'q, nima uchun? Chunki isroilliklar bizda aloqa uskunalarini taqiqlashgan. Chunki ular bu qurilmalardan Hamas foydalanishi mumkinligini aytishadi. Menimcha, bu shunchaki bahona. Qurbonlarning birinchisi falastinlik Saif Abu Saha bugun dafn etildi. Allaqachon qayg'u timsoliga aylangan G'azza, hayotni saqlash uchun kelgan va o'z hayoti bilan to'lagan insonlar uchun motam tutmoqda.